150 ko'tarildi, qani palov mahkam bo'ling. Qani ko'tarildi 150 ming so'm. Qani halollaysan palov oxirgacha mahkam bo'l. Qani mahkam bo'l oxirgacha. Qani o'tib ketyapti, o'tib ketyapti. Qaytaro tepaga chiqarma, qaytaro. Qani halollaysan palov oxirgacha mahkam bo'l. Qani mahkam bo'l palov oxirgacha, qani. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin. Berilmaydi, berilmaydi. Kelmasin, kelmasin. Katta polvon bo'lsang, kel o'tirma, katta polvon bo'lsang. Biz faqat mikrofondan nomi yangramagan yosh polvonlar dedik. Yosh polvon. Yo'q, soy kechadi bo'larga degan. Berilmaydi, tamom. Braslet nomli otlar bilan. Navoiy xatirchi, tadbirkor otboz. Bobur Asadovning braslet nomli otlari bilan Fazliddin polvon. Qani 4-chi marra ham kelyapti 150 ming so'm. Qani halol. Qani. Qani halollaysan palvon oxirigacha mahkam bo'l. Qani. Bahrom akamiz zalvoni bilan qani. O'tib ketyapsan, o'tib ketyapsan. Sardoqqa keling, tezlashtirib keling, chaqiringlar. Assalomu alaykum, hurmatli otvozlar, polvonlar, uloq ko'plarining ashaddiy ixlosmandlari. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, zamondoshlar, Murota tumani Istiqlol mahallasi Soy kechar qishlog'ining mehmondo'z mezbonlari. Mana shu maydonga tashrif buyurgan barcha otboz polvonlar, xush kelibsizlar azizlarim. Bugungi mana shu maydonga yig'ilishimizning sababchisi Xudoyberdiyev Omonqul bobomizning farzandi Nurliboy akamizni, qolaversa Nurliboy akamizning farzandi Omonqul bobomizning nabirasi Muhammad Alijonning payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'lishliklari munosabati bilan chiroyli bir to'y dasturxon yozib, ertalabdan el oshi, nohor oshi berib, mana shu maydonga siz aziz mehmonlar taklif qilgan ekan, xush kelibsizlar azizlarim. To'y sohibi Omonqul bobomizga, qolaversa Nurliboy akamizga to'ylari muborak bo'lsin, to'ylari qutlug' bo'lsin. Bugun xatna bo'layotgan payg'ambarimiz Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ummat bo'layotgan mana shu Muhammad Alijonni ham Alloh umrlarini uzun, rizqlarini butun qilsin. Uni o'sib, ulg'ayib, elga, yurtga, vatanga xizmat qiladigan, dinga, shariatga, islomga xizmat qiladigan, eng muhimi ota-onasini hurmat qiladigan qavm qarindoshiga, soy kechar xalqiga, Murota xalqiga rahmat keltiradigan ajoyib yigit bo'lsin. Endi hurmatli polvonlar, otvozlar, hurmatli muxlislar, mana shu bugungi ko'pkarimizni ochib berishlik uchun men so'z navbatini mamnuniyat bilan Navoiy viloyatining uloq ko'pkari federatsiya rahbari ustozimiz Mustafa bobom Nurmamatovga navbatni beramiz. O'zlari qonun qoidalarni tushuntirib, to'y egalariga tabriklarini aytib o'tadi. Marhamat. Go'zal Nurotaning o'zi bir dunyo, marmar toshlariga boqing bir qiyo, quyosh yerga zarrin nurin sotsa-da, bu zamindan ko'kka taralar ziyo. Nurotaning sho'x shalolasin, mavjlarda ming gullar hidi, o'zing kirib shu tovla olasin, xumoriga bir to'ysang edi, ko'zlaringda chaqnardi havas, soy kecharga qadam qo'ysang bas. Assalomu alaykum, go'zal O'zbekistonimizning turli viloyat tumanlaridan kelgan aziz mehmonlar, otbozlar, ishqibozlar, chavandozlar, mana bugun Nurlibekjon ukamiz, Nurliboyjon ukamizda bir niyat tush olgan kun, u ham Muhammad Muhammadjon, mana bugun Nurliboy ukam to'y qilmoqda, dasturxon yozib, do'stlar qarang, bu Muhammadjon bobolari otasiga qanday munosib. Muhammadjon to'yiga do'stlar yori do'stini taklif etishgan, necha yillik orzu havasga mana bugun ukam erishgan. To'ylaringiz muborak bo'lsin,
uylaringiz ana shunday chor tarafdan kelgan aziz do'stlarga xush kelibsizlar. Qadamlaringizga asonat aziz do'stlar. Mana bu yerda Vazirlar Mahkamasining shunaqa bir davlatda yashayapsizku, qonun ustuvor. Yomg'ir mana bu yer ko'karsa, duo mana bu yer ko'karadi. Alloh nasib etsa shanbani duosini boshlaymiz. Marhamat. Alhamdulillah, alhamdulillah, Rabbil alamin wal aqibati lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala khayr khalqi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Barcha jonli jonzotlarni yaratgan Allohimga, biz bandalarning barcha jonzotlaridan buyuk va ulug' qilib qo'ygan Allohu taologa hamd va sanolarimiz, shukronalarimiz bo'lsinki. Bizga islom dinini mukammal o'rgatgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsinki. Mana bugun mana bu yerda Allohning bir mu'min bandasi Nurulboyjon mana farzandiga xatna to'y qilib mana el xalqqa osh berib ehson tilayotgan ekan, Allohim mana shu ehsonlarini daryog'ida qabul aylab, mana shu farzandi komilini Allohim ulug' martabalarga erishtirsin, umrlari uzoq bo'lsin, tani jonlari sog' bo'lsin, martabalari ulug' bo'lsin. Hammani mana shunday xursandchilik to'y tomoshalarga Allohim yetkizsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Rahmatika ya arhamar rohimin. Amin. Allohu akbar. Chavandozlarimizga Allohim omad bersin, sog' salomat, omon esa o'ynab kulib chopingizlar. Bugun sunnat to'yi hamda osh berib bir niyat bilan ko'kara qilayotgan shu ko'karim yaxshi bo'lsin. Chavandozlar eson omon sog' salomat chop. Yaxshi niyatman kelgan ekan, yaxshi niyatman qaysin. Amin. Rahmat hoj aka, rahmat. Aziz do'stlar, endi men sizlarni tanishtiraman. Hakamlar hay'ati men Nurmuvatt Mustafa, Salohiddin Xo'ja qilib, Bahrom Qorayevlar. Asosiy hakam Asqar Xo'ja qilib, taka tashuvchilar, qani taka tashuvchilar. Hududida quloq ko'pkarini yanada rivojlantirish maqsadida mana shu bir qator yosh polvonlarimizga federatsiya tomonidan mana shunday chiroyli sertifikatlar qilinib berilyapti. Rag'bat bo'larsa, bu polvonga motivatsiya bo'ladi. O'sha polvon yanada o'zini ustida ishlashga harakat qiladi. Inshaalloh Karim bir umrga mana shu uyda esdalik bo'lib turadi. Shuning uchun mana yosh polvonlarimizni rag'batlantiramiz. Mana shu yosh polvonlarimizga sertifikatlarni topshiramiz. Mana Navoiy viloyati Alloh ko'pkari federatsiyasi bosh hakami Asqar Xo'jamurodov mana polvonlarimizni taqdirlaydi. Navbatdagi polvonimiz Xudoyorov Og'abek Sirojiddin o'g'li. Kel Og'abek. Mana Asqar aka. Yana mana shu soy kecharlik yosh umidli polvonlarimiz xudo xolasa kelajak polvonlarimizdan Qo'ldoshim Shahriyor Bahrom o'g'li mana Asqar aka taqdirlangan yosh polvonlarimiz bu polvonlarimizga motivatsiya bo'ladi inshaalloh karim mana shu bitta farzand bo'lsa yosh polvonlarimizga. Ey yigitlar, Alloh omadlaringni bersin. Onglar doim shu yilda oldimi urushlaringni Allohdan tilab qolamiz. Endi aziz do'stlar, diqqat bir minutga. Diqqat. Tabrik, hammaga tabrik. Unda aziz do'stlar, biz bir paxtachilik Samarqand viloyati Paxtach tumanidan bir sag'ir qizni doim to'ylarda e'lon qilamiz. Mana shunga mana Toshbayev Sevinch qizimizga mana to'y tog'alar tomonidan ehson berganlar tomonidan ehsonlar tufayli mana shu qizimiz Jahon tillari universitetida o'qiyapti. Alloh nasib etsa kontraktlarini yordam qilyapmiz. Shu ehsonlar tufayli kimda kim Muhammad sallallohu alayhi vasallam
aytgan ekanki, kimda kim bir yetimni boshini silasa, men bilan jannatda bo'ladi degan. Kimda kim degan? Agar ilmi talibga yordam qilsa, ikki dunyosi obod degan bo'ladi. Kimda kim mana shu har bir to'ydan mana shu ihson bilganlarni Alloh biriga ming bersin. Alloh nasib etsa, hammamizni shunday yaxshi kunlarga Alloh yetkizsin. Sog' bo'lasizlar aziz do'stlar, ko'pkarimizni boshlaymiz. Navoiy viloyati Alloh ko'pkari federatsiya rahbari Mustafa bobo Nurmatovga mana chiroyli tonlar, sarpollar olib kelgan ekan. Tonlarni kiydiringlar. Bitta qarsak bormi? Mustafa bobomizga mana to'yxonadan bir chopon. Qolaversa mana soy kecharlik qadrdonimiz Bahrom akamiz ham mana Mustafa bobomga bir chopon kiydiryapti. To'nlar qo'shaloq bo'ldi. To'ylarga kiyib to'zdirish nasib qilsin. Ibodulla bobomiz bilan Bahrom akamiz mana to'n kiydiryapti. To'nlar qulluq bo'lsin, to'nlar muborak bo'lsin. Mana shu yilda to'yiga yaxshi kuniga xizmat qilib, ko'pkarlarga bosh-bosh bo'lib charchamang. Sizga ajoyib hurmat izzat bilan chopinglar. Kelishdiki akalar. Texnikalar aytib o'tildi, indirmaysizlar akalar. Chunki sabab bir insonni luqmasi halol haromga ajratishlikka sabab bo'lib qolasizlar. Negizi tagidan yomonsizlar ildirgan bo'lsalar, bu yerda biz halol deb qo'ysak, bu fatvo bo'lib qoladi. Gunohkor bo'lib qolamiz. Azizlar, eshityapsizlarmi? Akalar, o'shaning uchun yerga tashlang, polvonni zo'ri solsin, otni zo'ri solsin, halollab olsin. Yerga tashlang 100%. Bo'ldi aytamiz. Qana, texnika haydang, mana shu to'g'riga tashlaysiz. Birinchi marra solimi. Navoiy viloyatining Nurota tumani, Istiqlol mahallasi, Soykechar qishlog'i. Xudoyberdiyevlar ko'pkarisi, Xudoyberdiyev Omonqul bobomiz, Nurluboy akam ko'pkarisi, Muhammad Alijon ko'pkarisining birinchi marrasi. Bir qo'chqor, bir spanli ko'rpa, bir oyna 200 ming so'm bilan boshlandi. Bir qo'chqor,
bir spanlik var ve bir oyuna 200 mi isimge taşladı. Hani ikinci marrası olur mu? Bir spanlik var ve 200 mi de taşlar gelip orasız. Kana, ikinci marrası olur mu polvallar? Hareket kılıyor. İkinci marramız. Bir spanlik orpa 200 mi isim bilen başlandı. Hani çok iyi bol vallar. Hareket kılıyorlar, Allah kuvvet versin. Hani ikinci marramız kadarlayıp bol vallar mekken bulayım. İkinci marramız kadarlayıp da. Aslında paska çöyüz de. Hani halallah isim bol vallar. Okudu istiramız. Hani çok iyi bol vallar halallayın. Hani getirinler Allah kuvvet versin. Hani çobamız bol vallar. Çok iyiler Allah kuvvet versin. Bugün Navoiy viloyati Nurota tumani. Hani hani ko'tarildi palom ekan bo'ling. Hani jiloga teginmi. Hani qani qani Navoiy xatirchi. Damlı polvanı, Cemşit polvanına da geri geçti. Hani inkey polvanlar, hani kütar polvanlar, hani? Çok iyi polvanlar, çok iyiler Allah kuvvet versin. Bugün Navoiy Nurota, Soykicher'de, Kuday Verdiyevler konularında bugün kuvvetli gün. Bir neçe yıllık arzuları uçelgen gün. Çobamız polvonlar, çobiler Allah kuvvet versin. Kana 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 Mekke'm bulayım polvon halallayın. Kana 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 halallaysan kana! Omadını versin. Aman olsun, sağ olsun, omadlarını versin. İkinci merramız, bir spalnik orpa, 200 meysim salın biraz polvonga. Mavlon polvon omadlarni bersin. Mavlon polvon ikkinchi marramizga. Xayrovatdan Norboy bobomizning 5 si nomli otlari bilan omadlarni bersin. Nurota Xayrovat. Norboy bobomizning 5 si nomli otlari bilan Mavlon polvon omadlarni bersin. Navoiy Nurota Chiyani polvoni. Mavlon polvon ikkinchi marramizga. Bir spanlik orpa 200 mingga boshladi. Hani gel oğlum ha. Bir sarki 100 misil deyip taşlayıp gel orasız. Hani çok iyi bol oğlum. Hani getirinler. Muhammed Ali Can Köpkeresi başlandı. Birinci merramız ye. Navoiy Nurbuhari Cantlı Polvanı Sayıp Polvan ama derdi besin. Sayıp Polvan. Navoiy Nurota Soy Gicer. Kadırdanımız, ülkemiz, Akram Abdi girdi. Bahadır Ege'miz deyin. Lider namlı atları bilen. Birinci merramız ki bir koç var, bir spenlik var, bir oyna 200 misimde sahip polvan taşlar. Hani kurtarıldı polvan mekken bu? Hani Navoiy Kızıltepe'nin polvanı muhruddin polvandadaki kanı muhruddin polvan mekken bu? Hani kanı kanı halallaysa kanı o adını versin. Muhruddin polvan rikine vakit taşladı. Buhara-i Şerif o adını versin. Buhara Kışlıvanlık Kadırdan ülkemiz. Aslıttın Darvazaçı'nın Madrid 990 namlı atları bilen. Muhruddin Polvon, Navoiy Nurota'nın Polvon, Navoiy Kızıltepe'nin Polvon'u Muhruddin Polvon omadlarını versin. Aslıdın Darvazaçı'nın Madrid 990 namlı atları bilen. Peyon Bey'e bayrakçı yahut bireyler. Arası marası. Ondaşımız, soy keçerlik kadırdanımız, ifapaneylik kadırdanımız. Salahı dınagi, toylar kulluk olsunuz ki. Bana şu elde toyu hammamızdaki, hammaylardaki, yurtta toyu, elde toyu, toy kulluk olsun. Kanı, kalvallar hareket kılıyorlar.
4-chi marra solimi. Bir ispanlik ko'rma 200 ming deb tashlab kelaverasiz. Oldingi 2-chi marramizga Navoiy Nurati Chuyano polvonim, Mavlon polvon omadlarni bersin. Mavlon polvon Norboy og'amizning Messi nomlotlari bilan 2-chi marramizga bir ispanlik ko'rma 200 ming so'mga tashladi. 3-chi marramiz bir sarki 100 ming so'mga omadlarni bersin. Muhriddin polvon Navoiy Qiziltepaning polvoni, aslidan darvozachining Madrid 990 nomlotlari bilan tashlandi. Qani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Qani halollaysan polvon, poklaysan. Qani? Qarab aytgan, takay yerda. Qani inkey. Qani ko'tar polvon. Inkey. Polvon aytgan bo'ling. Qani halollaysan polvon, poklaysan. Takay yerda. Qani inkey. Qani ko'tar polvon. Inkey. Chopamiz polvonlar. Chopinglar, Alloh quvvat bersin. Qani choping polvonlar. Harakat qilinglar. Xudoy berdiyevlar ko'p kerasi. 4-chi marra solimi. Bir ispanlik ko'rpa 200 ming so'm bilan davom etyapti. Qani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Qani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Takay yerda. Qani inkey. Qani ko'tar polvon. Qani. Navoiy. Navbahor ijodi polvoni Soyib polvon ko'taryapti degani. Qani Soyib polvon aytgan bu. Qani inkey polvonlar. Qani ko'tar polvonlar. Qani Samaradan keldik. Samaradan polvon tekar ustasan. Qani ko'tar polvon. Harakat o'tmayasan. Qani ko'taramiz polvonlar. Ko'taringlar, Alloh quvvat bersin. Qani Navoiy Qadirji Islom polvon keldik tekar ustasan. Qani ko'tar Islom polvon. Qani inkeyamiz polvonlar. Ko'taramiz polvonlar. 4-chi marramiz. Qani taka ko'tarildi polvon. Qani aytgan bu polvon jilon qo'yvor. Qani halollaysan polvon, poklaysan. Qani bir ispanlik ko'rpa 200. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Bir ispanlik ko'rpa 200 ming so'm solim berasiz polvonga. Mana chartoq to'ldirib ochib qo'yinglar, akalar, iltimos sizlarni. Chartoq to'ldirib ochib qo'yinglar, mana shu yerdan chiqib tushib bor. Samarqand Bayarov to'sinning polvoni Ozod polvon omadlarni bersin. Ozod polvon. Samarqand Bayarov chelakdan Ismoil akamizning Tri Vasmyorka nomlotlari bilan 3-8 nomlotlari bilan tashladi. Samarqand Bayarov chelak Ismoil akamizning Tri Vasmyorka 3-8 nomlotlari bilan Samarqand Bayarov to'sinning polvoni mashhur polvonimiz Ozod polvon omadlarni bersin. Ozod polvon tashladi. 4-chi marramizga bir ispanlik ko'rpa 200 ming so'mga tashladi. Bir elektron choynak 200 ming deb tashlab kelaverasiz. Qani harakat qilamiz polvonlar, chopamiz. Bir elektron choynak usti 200 ming so'm. Polvonlar, chopamiz. Chopinglar, Alloh quvvat bersin. Polvonga kim bo'ling? Qani? Takay yerda. Qani ko'tarildi polvonga kim bo'ling? Qani ko'tarildi polvon. Bir elektr choynak usti 200 ming so'm maydon markazidan chiroyli kelyapsiz polvonga kim bo'ling? Qani halollaysan polvon, poklaysan. Samarqand katta qo'rg'on. Yonboshni polvoni jo'li bo'ri polvon bilan takirga tushdi. Qani jo'li bo'ri qayta harakat qilasan? Qani standart vaziyat. 11 polvonlari. Qani 11-chilar harakat qilinglar. Qani samonga yaqin joyda standart vaziyat. Qani
chopamiz polvonlar. Harakat qilinglar. Samarqand katta qo'rg'on yonboshli polvoni jo'li bo'ri polvondan taka samonga yetmay qoldi. Qani choping. Qani ko'tar polvonlar. Qani inkey. Qani ko'tarildi polvon aytgan bu. Qani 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 halollaysan polvon poklaysan qani. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Navruz polvon, Navruz polvon. Navruz polvon omadlarni bersin. Navruz polvon. Samarqand Qo'shrobod Sariqulni polvoni Navruz polvon omadlar bersin. Samarqand Qo'shrobod Sariqul Navruz polvon. Samarqand katta qo'rg'on Jismon soydan Zoir akamizning farzand nomlotlari bilan. Ashir polvonning farzandi. Navruz polvon omadlar bersin. Samarqand katta qo'rg'on Jismon soy Zoir akamizning farzand nomlotlari bilan. 5-chi marramizga 1 litrlik choynak 200 ming so'mga Navruz polvon tashladi. Qani harakat qiling polvonlar. Xudoy Berdiyevlar ko'pkarisi. Nurliboy akamning farzandi Muhammad Alijon ko'pkarisining 6-chi marra solimi 1 sarki 200 ming so'm bilan davom etyapti. Qani? Chopiy polvonlar, harakat qiling polvonlar. Chopamiz. Chopinglar Alloh quvvat bersin. Qani, qani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Qani taga ko'tarildi aytgan bu polvon. Qani. Samarqand ishtiqon zarbatni polvoni Bunyod polvonidagi qani Bunyod polvon aytgan bu. Qani, qani, qani halollaysan, poklaysan qani aytgan bu oxirigacha. Qani, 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 qani aytgan bu qani keldi qani. Omadini bersin. Samarqand ishtiqon zarbatning polvoni Bunyod polvon omadlarini bersin. Bunyod polvon 6-chi marramizga bir sarga. Bir sarga 200 ming so'm solim berasiz. Bunyod polvon Samarqand ishtiqon zarbatni polvoni Bunyod polvon omadlarini bersin. Bir sarga 200 ming so'mga tashladi. Toshkentdan Shohrat Abdikirni otlari bilan. Omadlarni bersin. Toshkentdan Shohrat Abdikirni otlari bilan. Bunyod polvon omadlarni bersin. Bunyod polvon. Shohrat Abdikirning krasavchik nomlotlari bilan 6-chi marramizga bir sarga 200 ming so'mga. Bunyod polvon Samarqand ishtiqon zarbandning polvoni Bunyod polvon tashladi. 7-chi marramiz bir spaylik ko'rdi 200 ming deb tashlab kelaverasiz. Qani chopinglar polvonlar, harakat qilinglar. Shogirdimiz Navoiy Nuroda Suvliqdan mana Dilshodbek ukamiz ham mana shu yerda xizmatda mehnatda keling Dilshodbek kel uka mana shogirdimiz mikrofonni bering Dilshodjondan ham o'zini tabrik tilaklarini eshitamiz mana shu Dilshodjon ham mana shu yurtni farzandi mana shu tuproqni bolasi mana shu yurtni ko'pkarlardi marhamat Dilshodbek assalomu alaykum hurmatli polvonlar hurmatli otbozlar ishqibozlar mana bugun Navoiy viloyati Nuroda tumani Suvliq qishlog'ida Xudoy Berdiyev Nurboy akamiz xonadonida katta to'y. Soygechar qishlog'ida Xudoy Berdiyev Nurboy akamizning xonadonida katta to'ydandir. Qara qara Alisher polvon mahkam bo'ling. Qara qara keldi. Hisob. Omadlarini bersin. Alisher polvon. Qadirchi Balishbekning polvon. Alisher polvon. Qadirchi Bobur aka Asadovning braslet nomlotlari bilan Alisher polvon Qadirchi Balishbekning polvoni 7-chi marramizga spalni ko'rpa 200 ming so'mga halolladi Alisher polvon Qadirchi Balishbekning polvoni Qadirchidan Bobur aka Asadovning braslet nomlotlari bilan 7-chi marramiz bir spalni ko'rpa 200 ming so'mga halolladi omadlarini bersin El yurtga xalqqa foydasi tegadigan ajoyib inson bo'lsin. Qani chopamiz polvonlar. 8-chi marra solimlari terimiz usti 200 ming so'm deb tashab kelasizlar. Qani choping polvonlar. Omadlarni bersa 7-chi marramiz bir spanli ko'rpa 200 ming so'mga Navoiy Qadirchi Balshevikni polvoni Burxon polvonning farzandi Alisher polvon omadlarni bersin. Navoiy Qadirchi tadbirkor qadrdon ukamiz Bobur Asadovning braslet nomlotlari bilan
Tomra Sadovning brasleti bilan bir spaylik o'rta 200 ming so'm. Alisher Polvon tashladi. Harakat etgan 8-chi marramiz. Bir elektra choynak. Usti 200 ming. Ana harakat qilinglar polvonlar. Chobinglar Alloh quvvat bersin. Xodimi Bobur Polvon maydonga tushdi xudo xolasa. Qani Bobur Polvon harakat qilasan. Butun boshli shaxsiy tarkib sen orqangda ko'z tikib turibdi. Birota tumani ichki ishlar xodimi Bobur Polvon. Annani polvoni. Qana harakat qilasan Bobur Polvon. Bugungi to'yimizga soy kechir yangi turmushdan Siroj akamiz ham 100 ming so'm solib keldi. Omadlarini bersin. Biz polvonlar. Qana vaqtgan bo'lay taka ko'tarildi. Qani choping polvonlar. Qana Bunyod polvon. Qana vaqtgan bo'ling ishtixon zarbanning polvoni Bunyod polvon. Qani choping qana to'g'rilaysiz Bunyod polvon. Standart vaziyat. Qani 11-chilar qayna. Qani 11-chilar. Qani. Qani chopamiz polvonlar. Harakat qilinglar Alloh quvvat bersin. Yetaklamang jilovga teginmang polvonni mehnat kuyib bo'ladi. Qani. Qani halollaysan polvon. Qani halollaysan qani. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin. 8-chi marramizga bir elektra choynak 200 ming so'm solim berasiz polvonga. Qochinglar chetga yosh bolalar. Omadlarni bersin. Erkak bo'lsinlar. Erkak bo'lsinlar. Erkak bo'lsinlar. Toshkent Bo'stonliqning polvoni Erkak Bo'lat polvon omadlarni bersin. Toshkent Bo'stonliq Erkak Bo'lat polvon. Shohradagi aptekerning mini boysun nomlodlari bilan Toshkent Shohradagi aptekerning mini boysun nomlodlari bilan Erkak Bo'lat polvon Toshkent Bo'stonliqning polvoni omadlarni bersin bir elektr choynak 200 ming so'mga 8-chi marramizga tashladi. Toshkentdan Shohradagi aptekerning mini boysun nomlodlari bilan Erkak Bo'lat polvon Toshkent Bo'stonliq mehmonlarimiz omadingiz bo'lsa Erkak Bo'lat yozini bos. Ana. Qani chopamiz polvonlar harakat qilinglar Alloh quvvat bersin. Qani jilovni qo'yib yubor Alisher. Alisher yetaklamay mehnat kuyib bo'ladi Alisher. Qani jilovni qo'yib yubor. Qani. Qani halollaysan Samarqand gapdan qo'rg'on jismon soy Jo'rabek polvon qani ekan bu omadini bersin. Samarqand gapdan qo'rg'on jismon soyini polvoni Jo'rabek polvon omadlarini bersin. Jo'rabek polvon Shohrat Ko'rak polvonning farzandi. Omadini bersin. Ko'raklar sulolasini davomchisi. Otalari Shohrat akamizning qirg'iz nomlodlari bilan omadlarini bersin. Dadasi Shohrat Ko'rakning qirg'iz nomlodlari bilan bir sariga 100 ming so'mga Jo'rabek polvon tashladi. Omadlarini bersin. Bir ho'kizni puli 10-chi marramiz. Qani? Bir ho'kizni puli polvonlar. Qo'shnilari Ulug'bekjon hisoblaridan solim. Qo'shanib Ulug'bekjon Ulug'bek akamizning hisoblaridan solim. Bir ho'kizni puli polvonlar. Qani harakat qilinglar. Ho'kizni puli. Qani? Chopamiz. Qo'shnilari Ulug'bek akamni ham Alloh ishlariga rivoj bersin, kasbigoriga, xonadoniga barakat bersin. Mana shuncha mehmonni joylab mehmon qildi. Mingdan ming rahmat. Mana shu soy kechardi. Mehmon do'st mezbonlarga barchalarga rahmat. Kecha kelgan insonlarga mana shunday chiroyli qonoqlar tashkil qilib mehmonlarimizni mehmon qildi. Qani ho'kiz ko'tarildi. Ho'kiz! Qani? Davoyi Nurota Papanayni polvoni Samariddin polvonlarga jilov qo'yarmisha. Qani qara qara halollaysan Samariddin polvon akam bu qani Давай, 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 давай
Havalını versin. Navoiy Marfay. Kadırdan ülkemiz. Malika Toyxona egasi Shohrat Aboychining 711 nomli otlari bilan. Omadlarni bersin. Navoiy Marfay. Malika Toyxona egasi. Tadbirkor qadirdon ukamiz. Shohrat Aboychining 711 nomli otlari bilan. Bir ho'kizni puliga Samariddin polvon tashladi. Navoiy Nurota Papanayni polvoni. Omadlarni bersin. 11-chi marramizga bir spalli korpa 200 ming deb tashlab kelaverasiz. 10-chi marramiz bir ho'kizning puliga. Qo'shnilari Bo'shonov Ulug'bek akamiz hisoblardan qo'yilgan bir ho'kizning puliga omadlarni bersin. Samariddin polvon, Navoiy Nurota Papanay. Samariddin polvon tashladi. Navoiy Narpay, Malika to'yxona egasi qadirdon ukamiz tadbirkor otboz. Shohrat Aboychining 711 nomli otlari bilan bir ho'kizni puliga Samariddin polvon tashladi. Bugungi to'yimizga qo'shan bergan akalarimiz ham o'qib eshitiramiz. Alibekov Ibodla bobomizdan bir uloq solib kelgan. Jiyana Bozorboy akamizdan 100 ming so'm solib kelgan. Elyor qo'shnisidan bitta uloq solib kelgan. Diyor qo'shnisidan 500 ming so'm, 500 ming so'm solib kelgan. Ana. Taka yerda choping polvonlar ko'ta polvon akamizdan elektrik va havo akamizdan 100 ming so'm solib kelgan. Yalg'ochib Sirojiddin akamizdan 100 ming so'm solib kelgan. Toshkentdan G'alaba bog'chasidan 500 ming so'm, 500 ming so'm solib kelgan. Omadlarini bersin qo'shib bergan akalarimizni. Taka yerda Papanaylik qadirdonimiz Mamadali polvon, Mamadali akamizdan ham to'yxonamiz g'azdasiga mana 100 ming so'm solib keldi. Solib berganlar niyatlariga yetsin. Qani standart vaziyat. Qani polvon so'mga chopilyapti. Qani chopamiz polvonlar. Qani mahkam bo'lamiz polvonlar. Ko'tar polvon. Taka deganlari anqa urug' emas. Alloh deb inkaysang qo'ling quruq emas. Qani ko'tar polvon dardlarimiz bir. Bizga otlar muhim. Soch suluvimiz degan ekan. Qani choping polvonlar. Qani ko'tarildi. Qani mahkam bo'ling polvon. Qani halollaysiz polvon. Yetalamang, yetalamang. Bekor qilib kelyapti bayroq. Bekor qilib keladi bayroq. Keling, nima bo'lyapti? Bakovul haydang. Bekor avtomashina oling taka. Qaytadan borib to'shab kelasizlar. Avtomashina haydang. Avtomashina haydang takani qaytadan borib tashlab kelasizlar. 11-chi marra solimlari ko'rpa usti 200 ming so'mga qayta chopiladi polvonlar. Solim berganlarni Alloh birlariga ming bersin. Qani choping polvonlar. Ko'zim mehr to'la bir olamsan fido bo'lay senga o'zim. Chardoqqa bir kelib ketasiz, Akrom Abdeger. Akrom Abdeger. Qani choping polvonlar, qani ko'tarildi polvon aytgan bu. Navoiy Navbahor ijodi polvoni Soyib polvondagi, qani Soyib polvon aytgan bu. Navoiy Nurota Soygichar Akrom Abdegerni otlari bilan. Qani qani keldi. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin. Navoiy Navbahor ijodi polvoni Sulaymon polvonning bolasi. Sulaymon akamning bolasi omadini bersin. Soyib polvon rahmatli Roma polvonning shogirdi. Navoiy Nurota Soygichar Akrom Abdikirning Bahodir akamizning lider nomlotlari bilan. Bitta qarsak bormi Soyib polvon? Ikkinchi bor odam tashlayapti. Omadini bersin Soyib polvon. Yoqub polvonni yordam bilan tashlayapti. Omadlarini bersin. Polvon uchun qulay solim.
harakat qilinglar. 300 ming so'm. Akram Abdiger, chartoqqa bir kiyib ketinglar, Akram Abdiger. Nurlboy akamizning nurali pochchalaridan ham bir sarga salom keldi. Salom berganlar niyatlariga yetsin. Akram Abdiker chartoqqa bir kelib ketasiz. Akram Abdiker. Qani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Qani Jizzax forishi Xumdo polvoni Sanjar polvondagi qani Sanjar polvon aytgan bu. Qani qanaqa jiloga tegimi Ruslan. Qani qani Sanjar aytgan bu qani. Omadini bersin. 300 ming so'm salom berasiz. Jizzax forishi Xumdo polvoni Sanjar polvon omadlarini bersin. Sanjar polvon. Hozirgi marramiz 12-chi marramiz 300 ming so'mga tashladi. Sanjar polvon Jizzax forishi Xum. Samarqand paxtachi markasidan Rustam Domullaning limonchik nomlotlari bilan Samarqand paxtachi markas omadini bersin qadirdonimiz Rustam Domullaning limonchik nomlotlari bilan Sanjar polvon Jizzax forishi Xumni polvoni Sanjar polvon tashladi paxtachilik qadirdonlarimiz Rustam Domullaning limonchik nomlotlari bilan Akram Abdiker Qara chopamiz polvonlar harakat qilinglar Alloh quvvat bersin. Yordisin, yordisin, durunur qaram yordisin. Yor qadriga yetmagan oxiri xor zor desin. Yor qadriga yetmagan oxiri xor zor desin. Qani qani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling qani halollaysan polvon qani qani aytgan bo'ling qani ko'tarildi aka qani choping polvonlar qani to'g'rilaysiz jiloni qo'yib olishlar jiloni qo'yib ol taka yerda choping polvonlar aylantirib o'rgiltirib chopaverasizlar qani chopamiz polvonlar 13-chi marramiz elektra choynagi 200 ming so'mga chopilyapti qani mahkam bo'ling polvonlar qani qani chopamiz qani qani mahkam bo'ling polvonlar samarqand katta qo'rg'on jismon soyini polvoni shuhrat ko'rak polvon bondaga ergashdi samarqand katta qo'rg'on qo'shovoz sho'rik maishchini otlari bilan qani taka ko'tarildi qani taka yerda taka yerda Jo'rabek polvondan taka yerga tushdi Samarqand marpa yangi qo'rg'ondan O'rolboy akamizning to'ron nomlotlari bilan Qaralishir polvon ko'tardi akami Qaralishir makkam bu Navoiy Qadirchi Valshevikni polvoni Alisher polvon omadlarini bersin Alisher polvon qani Shohrat Ko'rak polvonga ustoziga o'tkazyapti akani qani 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 shohrat polvon aytgan bo'ling samarqand katta qo'rg'on jismon soy jilon qo'yor bo'ri qani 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 shohrat ko'rak polvon faxriy polvonimiz qani qani omadini bersin samarqand katta qo'rg'on jismon soy omadlarni bersin shohrat ko'rak polvon hozirgi marramizga bir elektra choynak 200 ming so'mga omadini bersin shohrat ko'rak polvon Sho'rik maishchini otimi sho'rayga Samarqand katta qo'rg'on qo'shovoz qadirdonimiz Shohrat maishchini otlari bilan omadlarini bersin Samarqand katta qo'rg'on qo'shovoz Sho'rik maishchini otlari bilan tashladi Samarqand katta qo'rg'on jismon soy Shohrat ko'rak polvon omadlarini bersin bir elektra choynak 200 ming so'mga Erka toy nomlotlari bilan Samarqand katta qo'rg'on qo'shovizdan sho'rik maishchining erka toy nomlotlari bilan Samarqand katta qo'rg'on jismon soyini polvoni shohrat ko'rak polvon omadlarini bersin bugungi marralarimizga
Bundan oldingi baralarimizga Navoiy, Qiziltepaning polvoni Muhriddin polvon, Buxoro g'ijduvonlik Qadirdon akamiz, Asliddin darvozachining Madrid 990 nomli otlari bilan bundan oldingi baralarimizga Muhriddin polvon boshlab omadlarni bersin. Asliddin darvozachi Buxoro g'ijduvonlik Qadirdon akamiz Madrid 990 nomli otlari bilan. Ana ko'tarildi bir sarga 100 ming so'm. Qayta yerda, qayta yerda. Ana ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Ana halollaysan polvon oxirigacha aytgan bu. Qana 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 qarab aytgan bu polvon. Jilonni qo'yib yubor, jilonni qo'yib yubor. Jilonni qar qo'yib yubor, qo'yib yubor, qo'yib yubor. Qana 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 halollaysan qana. Allah bolsa namazlarını versin. Hazırıyı 14. barramız bir serke 100 miysin? Sağındık falvan, Oracanlı falvan namazlarını versin. Navoiy Kerimiyev, Oracanlı falvanı, Sağındık falvan namazlarını versin. Navoiy Nurat'ı, Avaz Soy'dan, Balık Etmez'in Okkaptar namlatları bilen. Navoiy Devlet Pedagogik'e Üniversitesi'nin talebesi Sağındık Polvan avadlardı mısın? Sakin Polvan dışa girdi. Bana şimdi mühmanlarda mühman kılıp konak uygulayan Ulubi Gekemizden Ulubi Gekem Koşanov'dan bana Taşbay ve Siviç kızımızda 100 milisim ihsan verilirdi. İhsan vergenlerin Allah birileri gibi tesbihanları gibi barakat versin. İhsanların Allah'ın dergahında kabulü makbul olup vaybı kalalıdır. Kesbikarların ge, çarvazı yıkançılıkların ge. 100 bin beraber bulup kayıtsın. Hani? Çapamız bol onlar, çapiler. 100 bol ramirik yapılı. Kalvan için kulayı salıp etikin dişi başlar get olan. Hani? Hareket kalıyorlar. Hani kurtarıldı 100 dolar. Havayı. Hatırçının palvanı İslam palvanına da gel. Hani geliyordu 100 dolar. Kana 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 İslam palvanı Mekke'n bulayım. Kana halallı İslam palvanı ahır geçe Mekke'n bulayım. Kana 100 dolar. Kana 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 100 dolar. Kana. Avçık gidiyordu, avçık gidiyordu. Doğrudan doğru İslam polvon gelip ki kogan giden birazdan. Hani 100 dolar Amerika bulu polvon için kulayı salın. İtikin içi baksınlar git oladı. Hani. Hani kana azat polvon mekken bu. Hani azat mekken bu. Samarkan payarık tuğsan. Hani. Vadini versin. Aman olsun sağ olsun selamatlarını versin. Samarkan. Samarkan. Payarık tuğsanlı polvon azat polvon omadlarını versin. Azat polvon. Hazır 15. merramızı 100 dolar arkadaşları. Bana şu köklerine tamoşaga farzatlarına okuyan köklere unutmaz farzatlarına gel kılıyorlar. Azat polvan Samarkand Bayarık Tosunlu polvanı meşhur polvanımız. Navoiy Nurotidan Majidxon Eshonboyning zotlari bilan. Omadlarni bersin. Navoiy Nuroti. Majidxon Eshonboyning zotlari bilan tashladi. Omadlarni bersin. Sizning
nomlodlari bilan Navoiy Murodzi, Majidxon Ishonbobimizning Messi nomlodlari bilan Samarqand Payariq, Tosinmi polvoni mashhur polvonimiz Ozod polvon ovozlarni bersin. Ozod polvon 100 dollarga tashladi. Navoiy Qadirjilini polvoni Islom polvon chiroyli bosib keldi. Taka tortishmada savonga tushmay o'tib ketdi. Qani Islom polvon qayta harakat qiling. Sog'lig'idan Qurbonov Odil akamizdan 100 ming so'm salom keldi. Qurbonov Odil akamizdan 100 ming so'm salom keldi. Omadlarini bersin. Qani bir spalni ko'rpa 200 ming so'm. Qani ko'tarildi polvon Navoiy, Qadirchi Balshayevni polvon Alisher polvon madaga. Bir spalni ko'rpa 200 ming so'm. Navoiy Qadirchidan Bobur Asadovning braslet nomlodlari bilan Qani Alisher makkam bor. Qani omadini bersin. Navoiy Qadirchi tadbirkor qadrdon o'kamiz Bobur Asadovning braslet nomlodlari bilan Navoiy Qadirchi Balshevikni polvoni Furxon polvonni farzandi Alisher polvon ovozlarini bersin. Alisher polvon bir spalni ko'rpa 200 ming so'mga tashladi. Bobur Asadov muborak bo'lsin, ikkinchi marotaba tashlayapti, dubl bo'ldi xudo xohlasa. Qani qani ko'tarildi polvon makkam bo'ling. Qani ko'tarildi polvon, halollaysan oxirigacha makkam bu. Qani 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 makkam bu, makkam oxirigacha. Qani Samarqand katta qo'rg'on jizmon soy Jo'rabek polvon madaga otalari Shohrat Ko'rakning qirg'izi bilan qani ovozini bersin. Samarqand katta qo'rg'on jizmon soyni polvoni Jo'rabek polvon Shohrat Ko'rak polvonni farzandi Jo'rabek polvon omadlarini bersin. Otalari Shohrat Ko'rak polvonning qirg'iz nomlodlari bilan hozirgi 17-chi marramizga bir sarga 200 ming so'mga tashladi. Bir sarga 200 ming so'm salom berasiz Jo'rabek polvonga. Omadini bersin. Samarqand katta qo'rg'on jizmon soy deb tashlab kelaverasiz. 300 ming so'm. Hakam almashtirib tashlanglar o yigitlar. Hakam almashtirib tashlanglar, almashtirib. Kichkinada ham tashlanglar, eshityapsizlarmi? Kichkinada ham tashlanglar. Sayyid kichkinada ham tashlanglar, Sayyid. Qani, polvonlar harakat qilinglar, Alloh quvvat bersin. Ko'karimizning 18-chi marra solimi. Nurlug'oy akam ko'karisi. Muhammad Alijon ko'karisining 18-chi marra solimi. 300 ming so'm bilan davom etadi. 300 ming so'm yaxlit solim. Polvon uchun qulay solim polvonlar. 3 kilo tandirni puli. Kechda nirotidan tandirni bosasan. Qani, chobiy polvonlar, harakat qilinglar. 300 ming so'm. 3 kilo tandirni puli. Noni, choyi, salati ham ichida. Qani chobiylar polvonlar, harakat qilinglar. Qani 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 chopiy polvonlar, harakat qilinglar. Qani chopiy polvonlar, harakat qilinglar, Alloh quvvat bersin. Akamiz Bolg'ayev Jahongir akamizdan ham 100 ming so'm salom keldi. Qani ko'tarildi Navoiy, Qadirchining polvoni Misha polvon Bahodir Sultonovdagi. Qani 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 halollaysan Bahodir polvon makkami Misha polvon. Qani 300 ming so'm, qani Misha makkami, qani. Qopchib ketyapti, qopchib ketyapti, qopchib ketyapti. Aylantirib ko'tarib borasizlar. To'g'ridan to'g'ri Misha polvonga mumkin. Aylantirasiz qolganingiz. Qani qani chopiy polvonlar, harakat qilinglar, Alloh quvvat bersin. Taka yerda standart vaziyat. Aylantirasiz polvonlar, to'g'ridan to'g'ri Misha polvonga mumkin, qolganiga aylantirasiz. Baxtiyor polvon, chartoqqa kelasan, mana chartoqdan senga kompensatsiya berilyapti. Baxtiyor polvon, qani qani ko'tar polvonlar, qani inkay polvon, qani taga ko'tarildi polvon aytgan bu. Samarqand Payariq to'sinni polvoni Ozod polvon ko'tardi degani. Qani Nodir polvonga o'tkazyapti. Aylantirasan Nodir polvon, aylantir, kattaroq aylantir, tuzoqroq aylantir.
Ana Nodir polvon. Tepa geçme, tepa geçme. Ana Nodir polvon ekan, bo'ldi. Qo'ya jilon hozir. Ana qana qana Nodir polvon ekan bu qani. Qani, taka yerda, taka yerda yetmay qoldi. Aylantirasizlar, uzoqroq aylantirib chop orasizlar. Qani, mana to'yxonadan Baxtiyor polvonga mana to'yxonadan 100 ming so'm solim berilyapti kompensatsiya. Qani 300 ming so'm. Qani, yana Ozod polvon ko'taryapti. Samarqand Payariq to'sinni polvoni Ozod polvon ko'taryapti ekani. Qani. Aylantirib, aylantirib o'rgatirib cho'qorasizlar. Qani. Qani. Taga yetmay qoldi, yetmay qoldi, yetmay qoldi. Nodir 2 metr yetmay qoldi. 2 metr yetmay qoldi. Qani, aylantirasizlar, kattaroq, uzoqroq aylantirasizlar. Qani choping polvonlar, harakat qilinglar, Alloh quvvat bersin. Navoiy Qiziltepaning polvoni Muhriddin polvon ko'taryapti ekani. Buxoro G'ijduvondan aslidan darvozachining Madrid 990 nomlotlari bilan Muhriddin polvon ko'tardi ekani. Qani, uzoqroq aylantiring. Qani. Qani, Misha polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin. Qani, qani, qani. Misha polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin. Qani. Qani, 300 ming so'm. 18-chi marta solimi Navoiy Qadirchining polvoni Misha polvon Bahodir Sultonovdagi. Qani, Misha vakkan bor. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin. Misha polvon Bahodir Sultonov. Navoiy Qadirchining polvoni, mashhur polvonimiz Misha polvon Tovlivoy tomidan Rabit Mirzaning otlari bilan, Chorni Delfin nomli otlari bilan Mishaga. Endi bunday Misha polvon asli seni Mishadanga bitgan ekan. Dengiz tubida bo'lsa ham joying, bir bahona bilan rizqingni yetkazir yolg'iz Xudoying deydi. Birovni taqdiriga bitilgan peshonasiga yozilganda birov yeyolmaydi. Omadlarni bersin. Tovlivoy tomni O'tamuroddan Rabit Mirzaning Chorni Delfin nomli otlari bilan Misha polvon Bahodir Sultonov, Navoiy Qadirchining polvoni mashhur polvonimiz Misha polvon omadlarni bersin. Misha polvon. Rabit Mirzaning Chorni Delfin nomli otlari bilan omadlarni bersin Misha polvon Bahodir Sultonov. Tovlivoy tomni O'tamuroddan Rabit Mirzaning Chorni Delfin nomli otlari bilan tashladi. 200 ming so'm solib keldi. Qolaversa bizni qadrdon akamiz Jahongir aka, Jahongir aka Bolg'ayevdan ham 100 ming so'm solim kelgan. Bizni qadrdon akamiz Jahongir aka Bolg'ayev. Ringdan ming rahmat. Kecha mana shu Mehriddin jonni ko'mkarisi ham tik oyoqda turib xizmat qildi. Mana bugun ham mana shu yonimizda. Qani polvonlar, bir elektron choynak ustida 200 ming so'm bilan ko'mkarimizning 19-chi marra solimi davom etyapti. 20-chi marraga. Bundan keyingi marramizga polvonlar, ot otlaringni almashtirib, ayil pishtoningni mahkam tortasan, solimni ko'taraman bundan keyin 20-chi marraga. Qani, 19-chi marra solimi ko'tarildi polvon mahkam bu. Qani, taga ko'tarildi polvon mahkam bo'ling. Qani, halollaysan polvon, poklaysan. Qani, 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 mahkam bu polvon, mahkam bu, mahkam bu, mahkam bu. Qani, keling, qani. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin. Navoiy Qadirchi Qo'ybeyevni polvoni, Diyor polvon omadlarini bersin. Diyor polvon. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Dilshod akamni bolasi. Diyor polvon omadlarini bersin. Hozirgi marramizga. Bir elektron choynak 200 ming so'mga Diyor polvon tashlab omadlarini bersin. Navoiy Mirota, Edivoy akamizning lochin nomlotlari bilan Navoiy Mirotalik qadrdonlarimiz Edivoy akamizning lochin nomlotlari bilan Navoiy Qadirchi Qo'ybeyev
Qasim polvoni, Diyor polvoni omadini bersin. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Ruhlari shod bo'lsin. Dilshod akamning bolasi. Qani Hokkiz polvonlar, qani? Zar Hokkiz. Qani? Navoiy nirozi. Soy kechar ko'p kerasi, Xudoy berdiyevlar ko'p kerasi. Nurliboy og'am ko'p kerasi. Muhammad Alijon ko'p kerasining 20-chi marrasi bir Hokkiz bilan davom etyapti. Qani to'ma? Go'sala polvonlar, choping Alloh quvvat bersin. Mana shu soy kecharlik 87-chi yil ukalarimizdan ham mana 400 ming so'm solib kelyapti. 87-chi yil ukalarimizdan. Qani taga ko'tarildi, qani Hokkiz. Qani Hokkiz. Qani usti 200 ming so'm ochilish qodagandan. Qani Hokkiz bo'lmayotgan bu taka yerda, taka yerda. Jizzax xollarining polvoni Abdulaziz polvon bilan taga yerga erishdi. Jizzax xollarining Abdulaziz polvon. To'ral bo'ldi nima berasiz? Abdulaziz polvon bilan taga yerga erishdi. Navoiy Farhod Sabqul, Shamshodbekning olma ko'p nomlari bilan. Abdulaziz polvon bilan taga yerga erishdi. Qani, tona polvonlar, Hokkiz, go'sala. Usti 200 ming so'm. Qani halollaysan polvon, halollaysan qani aytgan bu polvon. Bo'ldi, takardashla, bo'ldi, takardashla, takardashla, chopma, bo'ldi, chopma. Tegimma, chopma, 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 pastroq kelasizlar. Pastdan olib kelasizlar, pastdan olib kelasizlar, chopma. Texnikadagi yigitlar, tagiga kelib qilinglar. Texnikadagi yigitlar, tagiga kelib qilinglar. Navoiyni polvoni Alisher polvon, otalari Burxon polvon otlari bilan. Bu Hokkiz qayta to'plar polvonlar, Hokkiz. Shunda orqani men kelmasin. Topamiz. Akan ko'pchi bilan reklama qildi. Xabar berdiyizlar ko'pkarasining 20-chi barrasi. Hokkiz qayta to'plandi. Ana Hokkiz ko'tarildi polvonga. Kim alish? Xo'shrabot G'iyos polvon. Samarqand ishqondi polvoni, G'iyos polvonidagi Hokkiz. Qani, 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 Hokkiz polvonidan oxirigacha qololmaysan, Hokkiz, Hokkiz. Qani, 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 Kechirdan, o'zagani otida bir o'qiz yalonladi. Qo'shrabot G'iyos polvon deng.
Niyaz Polvon! Hiç dinle kalmaz. Bir de sponsor bulun. Harika bir var. Bir de sponsor var.
Zafir Polvon omadlarimiz, Zafir Polvon.
Samarqand Qo'shrabot qiyinqimli polvoni Zohid polvon omadlari desin. Samarqand Chelak Ismoil akamizning otlari bilan. Zalatoy nomlari bilan Samarqand Chelak Ismoil akamizning Zalatoy nomlari bilan. Buni o'zingiz kelishdi takani yengil qilish kerak. Ha, ketayotgan navbatdagi narramiz. 300 ming so'm deb tashlab kelaverasiz. Bor, qorong'im yo'q, hech biring yo'q. Harakat qilinglar. Qani harakat qilamiz, polvonlar. Chopiyonlar quvvat bersin. Topkarimizning 27-chi marrasi 300 ming so'm bilan davom etyapti. Polvon akam bo'ling. Qani halollaysan polvon. Samarqand katta qo'rg'on yon boshli polvoni, jo'li bo'ri polvonidagi jinoni qo'yib qizil sportga jinoni qo'yib yubor. Qani. Jinoni bo'ri, ana shunda, ana shunda qaytarib olaver. Qani. Qani bo'ri polvon akam, bu jo'li bo'ri polvon Samarqand. Katta qo'rg'on yon boshli polvoni jo'li bo'ri polvonidagi qani jo'li bo'ri akam bu. Qani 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 akam bu akam bu akam bu. Bas kelgan polvon jo'li bo'ri polvon degan hisob qilasiz. Ey, takan nima ko'taryapsan ey? Takani nimaga ko'taryapsizlar? Nurjon. Omadan bersin. Samarqand katta qo'rg'on yon boshli polvoni jo'li bo'ri polvon omadlari bersin. Jo'li polvon. Qo'shtang'alidan Basliddin akamizning otlari bilan. Basliddin akamizning chempion nomli otlari bilan. Qo'shtang'alidan Basliddin akamizning yangi otlari bilan jo'li bo'ri polvon Samarqand katta qo'rg'on yon boshli polvon omadlari bersin. Xudoy berdi chartoqqa kelasan akan, Xudoy berdi qatirchi maydon soy. Samarqand katta qo'rg'on yon boshli Navoiy Qizil tepaning polvoni Muhriddin polvonidagi. Qani halollaysan Muhriddin polvon oxirigacha makkam bu. Qani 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 halollaysan poklaysan makkam bu Muhriddin polvon makkam bu. Navoiy Qizil tepa Muhriddin polvonidagi. Navoiy Qizil tepadan Bobur propanning propan nomli otlari bilan qani Muhriddin polvon akam bu. Qani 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 akam bu Muhriddin polvon akam bu oxirigacha halollaysan. Qani halollaysan Muhriddin akam bu. Qani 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 akam bu akam bu akam bu qani. Men bo'yi nimaga bekor qilyapsan? Yetaklab kelayotgan bo'lsa takani 50 kilo 55 kilo qilib qo'y, undan keyin yetaklama deysan. Takang 65 kilo bo'ladi, qayga yetaklamaydi? Men boyidan beri aytibman, mashinadagilarga takani yengilini tashlanglar, yengilini tashlanglar deb. Oldiga 20 metr qolgancha indamay qo'y yetaklaganiga. Uchigacha yetaklab kiryap. Qo'yib oldim. Muhriddin polvon omadlarini bersin. Muhriddin polvon, Nuriddin Xo'ja polvon, Musoqada Navoiy Qizil tepaning polvoni Muhriddin polvon. Navoiy Nurpay. Malika to'g'ona egasi Qadirdon akani Shohrat Aboyichining 711 nomli otlari bilan. Omadlarini bersin. Navoiy Nurpay. Shohrat Aboyichining 711 nomli otlari bilan. Muhriddin polvon Navoiy Qizil tepaning polvoni. Bir choynak 200 ming so'mga tashladi. Qani, harakat qiling polvonlar, chopiyonlar quvvat bersin. Topkarimizning 29-chi marrasi.
Ot otlaringni almashtirib, ayilpistonlaringni makkam bordinglar, bundan keyin salom ko'tariladi. Ot otlaringni almashtirib, qani chopin bo'lmoqlar, chopinglar Alloh quvvat bersin. Qani chopin bo'lmoqlar harakat qilinglar. Qani chopin bo'lmoqlar 29-chi marramiz 300 ming so'm bilan davom etyapti. 9-chi marramizga salom ko'tariladi otlaringni almashtirib, ayilpistonlaringni makkam tortinglar. Qani chopin bo'lmoqlar harakat qilinglar. Qani ko'tarildi palvon makkam bo'ling. Qani halollaysin palvon oxirigacha makkam bo'l. Navoiy qadirchining palvoni yopiq palvonlardagi soygichardan Akram Abdikirning okean nomlotlar bilan qani yotir reklama omadini bersin qo'lingdan seni palvon. Navoiy qadirchilikdan palvoni yopiq palvon omadlarini bersin yopiq palvon erkatoy palvon. Navoiy Rafiya Soykechar Bahodir akamizning Akram Abdikirning okean nomlotlari bilan omadlarini bersin. Yoqub polvon tashladi 29-chi marramizga. Polvonlar 30-chi marramizga salom ko'tariladi. Ot otlaringni almashtirib, ayilpistoningni makkam tor. Aytmading nima armonda qolma, bir ho'kizgacha bosar polvonlar. Ho'kiz! Ustiga papanaylik g'ayrat akamiz mana ustiga 100 ming so'm qo'yapti. Bir ho'kiz 100 ming so'm. Harakat qiling chopin polvonlar. Ko'karimizning 30-chi marra solimi Muhammad Alijon ko'karisining Nurlivoy akam ko'karisining 30-chi marra solimi harakat qiling chopin polvonlar. 30-chi marramiz bir ho'kiz bilan davom etyapti. Bir ho'kiz polvonlar. Qani ko'z ko'tarilgan polvonlar harakat qilinglar Alloh quvvat bersin. 9-chi marra solimi Xudoyberdiyevlar ko'pkarisining 9-chi marrasi tirik ho'kiz polvonlar. Zot oladigan qani ho'kiz polvonlar shvetsiya parada ho'kiz qani ko'tarildi ho'kiz polvon makkam bo'ling. Qani ho'kiz kelyapti maydon markazidan shiddat bilan ho'kiz. Qani ho'kiz makkam bo'l, ozod palvon makkam bo'l. Qani ozod palvon Samarqand tayyorlik qo'shinining palvoni ozod palvonlar aka. Qani ozod palvon makkam bo'l, taka yerda. Taka yerda. Xatirchilikning palvoni besha palvonlar aka. Navoiy xatirchidan Ibrohimjonning ishda yetti avlodlari bilan. Qani besha palvondan taka yerga tushdi. Misha polvondan taka samonga yaqin joyda yerga tushdi. Qani chopamiz polvonlar, qani o'ndirdi polvonlar. Ho'kiz chopilyapti, ho'kiz. Qani harakat qilinglar polvonlar, harakat qiling, Alloh quvvat bersin. Ho'kiz Shvetsiya parada 85 nomer o'rilgan ho'kiz Navoiy Murota Soykecharni ho'kizi. Qani zot oladigan nasldor ho'kiz. Xudoyberdiyevlar ko'karisining 30-chi marra solimi Darliboy akam ko'karisi Muhammad Alijon ko'karisining 30-chi marrasi bir ho'kiz bilan davom etyapti polvonlar. Harakat qiling choping. Qani
Havoyi Nurota Papanayni polvoni Samarbek polvon qarimatgan bo'l. Ana. Ana chopamiz. Qani, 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 qani. Yana necha polvon o'tdiga? Qani necha polvon o'tgan bo'l. Qani halollaysan necha? Qani hokkas. Xabarni bersin. Havoyi Qatırçının polvanı Mişe Polvan Bahadır Sultanı papatlarını versin. Mişe Polvan Bahadır Sultanı. Davayı Qatırçı Osiyo Grand Koyfan Eygesi. Rahmetli Talip babamızın farzandı İbrahim Canlı'nın meşhur Rüşte Yittin Allah'tan bilen. Davayı Qatırçının meşhur polvanı Mişe Polvan Bahadır Sultanı. 4100 isimli Mişe Polvan taşla damatlarını versin. Havadını bilsin, Navoiy Qatırçının polvanı, meşhur polvanımız Mişe Polvan Bahadır Sultanov. Navoiy Qatırçı, Osiyo Grand Koyfan egesi İbrahim Canlı'nın 3'te 7 namlatları bilen. 3'te 7 namlatları bilen Mişe Polvan Berhokkiz 100 misilke taşladı. Bana şu 3'te 100 misilke Karışı Taşbay ve Sivinç kızımızın Mişe Polvan ihsan bile yaptı. İhsanlı mukafatı ihsan buladı. Gel orasız. 30. marramızga Navoiy Qatırçının polvanı, meşhur polvanımız Mişe Polvan Bahadır Sultanov. Havadlar gelse Navoiy Qatırçı Osiyo Grand Toyxona egesi, tadbirkor, fermer, qadirdon ukamiz İbrahim Jonning ishida 7-si bilan Mişe Polvonlar ho'kizga tashladi. Qani ko'tarildi polvon makkam bu. Qani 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 halollaysan polvon oxirigacha makkam bu. Qani Navoiy Nurotaning polvoni Nurjon polvonlar aka, qani Nurjon polvon makkam bu. Qani keldi makkam bu. Vazini bersin. Nurjon polvon. Do'stim sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Nurjon polvon, Navoiy Nurota, Nurjon polvon omadlarni bersin. Rahmatli Qandor polvonni bolasi. Nurjon polvon, Navoiy Nurota, Najim Furaning Ko'zmunchoq nomlotlari bilan omadlarni bersin. Navoiy Nurotadan Najim Furachining ko'zmunchoq nomlotlari bilan Navoiy Nurotani polvoni Nurjon polvon 300 mingga tashladi. Omadlarni bersin 31-chi marramizga ko'zmunchoq nomlotlari bilan Najmiddin Furachining ko'zmunchoq nomlotlari bilan Navoiy Nurota, Najmiddin Furachining ko'zmunchoq nomlotlari bilan omadlarni bersin. Polvon boshladi. Bir sarga 100 ming so'm polvonlar harakat qilinglar. Qani Çapın polvonlar, bir sarga 100 ming so'm bilan ko'pkarimizning 32-chi marrasi olimi, Xudoyberdiyevlar ko'pkarisining 32-chi marrasi olimi, Nurlibay akam ko'pkarisi. Qani ko'tarildi polvon akam bu. Qani Navoiy, Navbahor Ijodiy polvoni Soyib polvonlar aka, Navoiy Nurota Soykechar, Akram Otbekovning lider nomlotlari bilan Soyib polvonlar aka, qani Soyib akam bu. Qani halollaysan Soyib polvon, halollaysan Soyib polvondan taka yer yetishdi. Qani harakat qilamiz sobamiz polvonlar. Navoiy Nurota Soykechar Akram Otbekovning lider nomlotlari bilan Soyib polvondan taka yerga tushdi. Qani ko'tarildi polvon makkam bo'ling. Qani halollaysan polvon oxirigacha makkam bo'l. Qani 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 oxirigacha makkam bo'l polvon halollaysan oxirigacha makkam bo'l. Taka yerda. Taka yerda. Ayga qo'ymaydi. Qamboyda
Ana, harakat qiling chopin polvonlar. 32-chi marra solimi. Barsalarga 100 ming so'm tani ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Ana, jilor devor. Ana halollaysan polvon poklaysan oxirgacha aytgan bo'l. Ana, ana tanimakgan bo'l, tanimakgan bo'l barsalarga 100 ming. Ana! Ovozini bersin, ovozini bersin. Hozirgi 32-chi marramizga Navoiy Navbahor ekanmi polvon Obid polvon ovozlarimiz Obid polvon Navoiy karvoni Azamat bankirning bandit nomlotlari bilan Navoiy viloyati milliy gvardiyasi chavandozlar maktabi polvoni ovozini bersin mana Obid polvoni Sevinchxon qizimizga ustuni hadya qilib ketyapti ehson qilib ketyapti Obid polvon avlodlarimiz Obid polvon Navoiy Navbahor ijodni polvoni Navoiy viloyat milliy gvardiyasi chavandozlar maktabining polvoni Obid polvon Navoiy karmana Azamat bankirning bandit nomlotlari bilan bir sarga 100 ming so'mga tashladi ketyapti deb tashlab kelaverasiz mingdan ming hozir 10 gram 1 gram 1 gram urib turasiz takansa Çartaba gelesen Dürabey Gepaçi Navai Hatırçı'nın balonu Dürabey Gepaçi Teknik'e tezleştirinler Tezleştirinler Hacan bu Sivinç kime de noktası Bana Taşbay var Sivinç bağımızımızda Bana bırakemizin 50 binsin efsan beri Ehson berganlarga Alloh barlariga ming kasbiklariga barakat bersin. Inshaallohi Karim ehsonni mukofoti ehson bo'ladi. Qani? Ha, yaxshi. Obid polvon avlodlari desa, Obid polvon. Qani ko'tarildi polvon aytgan bo'l. Qani halollaysan polvon oxirigacha aytgan bo'l. Navoiy xatirchining polvoni Misha polvon Bahodir Sultonovdagi qani aytgan bo'l Misha avlodini bersin. Tamam bo'lsin, sağ bo'lsin, avlodlarni bersin. Misha polvon Bahodir Sultonov Navoiy xatirchining mashhur polvoni Misha polvon 300 ming so'm salom berasiz. O'q kelman bola, salom aka. Navoiy nuroda Hayroboddan namoz akamizning otlari bilan. Namoz akamizning otlari bilan omadlarni bersin. Navoiy Narbay yurtimizning mashhur otbozi Shohrat Shamolni oq kimi otini bolasi bu hali toy xudo xolasi. Katta ot bo'lsin, yurt kelib chopsin. Hakimov Namozboy aka, chatoqqa bir kelasiz aka, mustabom chaqiryapti. Bilmayman hali. Qani? Qani keldi polvon aytgan bu. Qani halollaysan polvon oxirigacha aytgan bu. Bir sarga ko'karimizning 34-chi marrasi maydon markazida shiddat bilan chiroyli kelasiz polvon aytgan bo'ling. Qani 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 halollaysan polvon bir sarga. Qani aytgan bu polvon oxirigacha qani? Omadini bersin. Tamom bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. 34-chi marta salom barsariga salom berasiz polvonga. Navoiy Qizilteganing polvoni, Islom polvon omadlariga bersin. Islom polvon Navoiy Qizilteganing polvoni. Rahmatli Roma polvonni shogird Islom polvon. Rahmatli Islom polvonni shogirdi. Roma polvon shogird Islom polvon omadlariga bersin. Islom polvon. Qora choyon Samarqand marfa yangi qo'rg'ondan O'rolboy akamizning Qora choyon nomlotlari bilan omadlar bo'lsin Samarqand marfa yangi qo'rg'onda otlar kolleksiyasini yig'gan O'rolboy akamizning Qora choyon nomlotlari bilan Navoiy Qizilteganing polvoni Islom polvon rahmatli Roma polvonni shogird omadlar bo'lsin bu otlarga Samarqandlar baylik bizning qadrdonimiz Shohrat akam saizlik qiladi. Yana bir sarga deb tashlab kelaverasiz. Bir sarga. Yana ko'pda boshqa.
Ana, ana ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Ana halollaysan polvon oxirgacha aytgan bo'l. Qara, jilovni qo'yver. Jilovni qo'yver, taktik. Ey, bo'lmaydi, ey. Bo'lmaydi. Ana bersin. Samardan katta qo'rg'on yonboshli polvon omadlarni bersin. Bo'ri polvon, yo'li bo'ri polvon omadlarni bersin. Aka, samonga tushmagan tonani olib kelib yotdi deganlaring yo'q-ku. O'zingiz olib kelding, to'g'rimi? Samonga tushmagan tonani berdinglar-ku o'zingiz olib kelib. Mehnat qilib kelyapti. Bu polvon qasdan itagayaptimi? Yo'l bersin. Yo'l bersin polvon omadlarni bersin. Yo'l bersin polvon. Qo'shtonvali bilan Solid akamizning Dengiz nomli otlari bilan Samarqand katta qo'rg'on qo'shtonvaliga Solid akamizning Dengiz nomli otlari bilan Jo'li bo'ri polvon otlarini bersin. Jo'li bo'ri polvon hozirgi marramizga 35-chi marramizga sarsargaga tashlandi. Qani halollaysan polvon oxirigacha aytgan bo'l. Qani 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 aytganmi chatoqni ochib qo'yinglar. Qani Qani halollaysan polvon poklaysan qani 400 ming so'm. Qani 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 aytgan oxirigacha halollaysan. Qani aytgan bu polvon. Qani piyolaga chiqma, piyolaga chiqma, piyolaga chiqma. Chopma, chopma, chopma. Bo'ldi chopma deyapman polvonlar. Chopma takari tashla. Chopma takari tashla polvonlar. Chopma. Chopma polvonlar deyapman. Eshityapsizlarmi? Polvonlar chopma taka bekor bo'lgan. Taka bekor bo'lgan chopma deyapman sizlarga. Tasha taka. Boshim, teginma chopma deyapman, ey, eshityapsanmi? Ey, hurmat qilsang o'zingni, ey. Chopma deganiga hurmatingni bildir, polvonmisan? Bizning okean nomli otlar bilan bugun oldingi marramizga. Dengiz nomli otlar bilan. Boshlanganidan Solid akamizning Dengiz nomli otlari bilan Samarqand katta qo'rg'on yonboshli polvoni Jo'li bo'ri polvon omadlarini bersin. Jo'li bo'ri polvon. Qani 400 ming so'm qaytadan chopilyapti polvonlar. Qani Chopamiz polvonlar, chopinglar Alloh quvvat bersin. Najim bo'l. 100 ming so'm bilan davom etdi. 400 ming so'm. Qani ustiga yana 100 ming qo'shyapman, mahram ekan 500 bo'ldi, yarim million so'm bo'ldi. Ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Boshlig'iga tasha boshlig'i. Qani ko'tarildi polvon aytgan bo'l, oxirigacha aytgan bo'l. Taka yerda, taka yerda. Qani, harakat qiling polvonlar, harakat qiling. Qani taka ko'tarildi polvon aytgan bo'ling. Navoiy xatirchi balshilikni polvoni Alisher polvonmadagi Navoiy xatirchidan Bobur Asadovning brasleti bilan qani Alisher aytgan bo'l. Qani Alisher aytgan bo'l, Alisher halollaysan Alisher. Qani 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 Alisher polvon Navoiy xatirchi balshilikni polvoni Alisher polvon qani halollaysan Alisher aytgan bo'l. Qani tushmay qoldi, tushmay qoldi, tushmay qoldi. Ko'tarib, ko'tarib, aylantirib, o'rgantirib chopasizlar. Ko'tarib aylantirib o'rgantirib chopasizlar. Qolgan to'rarchi polvonga nimqo qolganiga aylantirasan, pastga chopasan qolganing. 500 ming so'm, yarim million so'm qolganing pastga aylantirasan, qolgan to'rarchi polvonga nimqo. Polvon aylantir. Qani Nodir polvonga o'tkazyapti, 200 metr aylantirasan. Qop ketmasga qarab, pastga aylantir. Aylantir katta kirib aylantir. Qani
Samarqand Qo'shrabot hisobni polvoni Nodir polvondagi. Qani, yetaklama, yetaklama buni jinol qo'yib. Qani? Qani halollaysan polvon, halollaysan oxirgacha aytgan bu. Qani, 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 qani aytgan bu, aytgan bu, aytgan bu. Qani keldin. Tavonini bersin. Tamom bo'lsin, sog' bo'lsin amallarimiz. Samarqand Qo'shrabot hisobni polvoni Nodir polvonlarimiz. Nodir polvon Navoiy roti. İkram fermer babamızın, aslı bank fermerin komissar mamlatları bile 3. maratıma taşıyordu. 3. maratıma yarım milyonu 500 milyon salıp veresin Nodir Polvon. Samarkan Koçrabat, Pıçatlı Polvon, Nodir Polvon. Navoiy Murat'ı, İkram fermer babamızın, kadırdan dostumuz, aslı bank fermerin komissar mamlatları bile. Mübarek bozun, aslı bankir pardon bozun. Ana gidiyorsun 37. barramız. Her sergeli taşlak gel orası. Durabi Gepaçi bir barra taşlasa Durada Tümen Sağlıklı Duras Kadımı bana Kadır'dan okuyamız. Esimler ve içimizi hoklama yaptı. 100 dolarken bir ses ilan bile yaptı. Tamam. Kazıçlarlar, gayet adıdan kazıçlar yüzünü bir kazıçlar. Kalkılalım. Kanı. Kanı kotarıldı polon ekleyin bu. Kanı kotarıldı polon. Navoiy Katırcı'nın polonu, İslam polonu'daki kan İslam polonu ekleyin bu. Kanı, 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 İslam polonu ahırı geçin ekleyin bu. Kanı! Havalini versin. Halal. Navoiy Katırcı Leylem'in polonu, meşhur polonu, İslam polonu, İslam polonu. Hazır yine aramız ki. Bir sergiye taşlar 37. için aramız ki. Kavli boy tanıdı. Ota Murat'ta Habib Mirza'nın çorni Dilfin namlatları bile namlatlarını versin. Tanıdı Ota Murat'tan Habib Mirza'nın çorni Dilfin namlatları bile 37. için aramız ki. Navoiy Katırcı'nın polvanı, meşhur polvanımız. İslam polvonu matarlısı, bir sergiye geçişleri. Elçide obro topgan xonadon sohiblari. Xudoyberdiyev, Amonqul bobomizning nabirasi. Nurlivoy akamizning farzandi, Muhammad Alijon ko'pkarisining 38-chi marra zolimi. Bir sergiye bilan davom etyapti polvonlar. Harakat qilinglar, Alloh quvvat bersin. Qani, qani ko'tarildi polvon aytgan bu. Kana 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 halallaysan polvon poklaysan oxirgacha aytgan bu. Kana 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 aytgan bu polvon oxirgacha. Samarqand Istiqom Zarbandning polvoni Bunyod polvondagi Toshkentdan Shohrat Abdikirning Krasavchik nomlotlari bilan. Kana Bunyod polvondan Takerga tushdi. Toshkentdan tashrif buyurgan mehmonlarimiz Shohrat Abdikirning Krasavchik nomlotlari bilan. Samarqand Istiqom Zarbandning polvoni Bunyod polvondan Takerga tushdi. Qani? Qaydi ustiga qo'ydi. Qani ko'tarildi polvon aytgan bu. Navoiy Karimov to'ngalakni polvoni Ruslan polvondagi. Qani Ruslan polvon aytgan bu. Qani halollaysan Ruslan polvon oxirgacha aytgan bu. Qani Navoiy Karimov to'ngalak Ruslan polvondagi. Qani, qani, qani Ruslan polvon aytgan bu, aytgan bu, aytgan bu, aytgan bu. Qani keldin, aytgan bu, qani o'tgan deysan, o'tgan deysan. Pishmay qoldi, yetmay qoldi. Aylantirasan, to'g'ridan to'g'ri Ruslan polvon bilan Bunyod polvonga mumkin. Qolganing 200 metr pastga aylantirasan. Baxtiyor kimni otdi? To'g'ridan marrasi davom etyapti. Qani, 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 qani. Qani halollaysan polvon oxirigacha aytgan bu. Qani? Navoiy Qatirchining polvoni Alisher polvondagi aylantirasiz pastga olib ketdi. Olib ket pastga. Uzoqroq aylantir. Jilovni qo'yib yuboraver. Mana shunday 200 metr uzoq aylantir. Qani? Navoiy Qatirchi Balchilikning polvoni Alisher polvondagi Bobur Asadovning brasleti bilan qani? Omon bo'lsin,
sahabı salamatlarını besin. Davayı Kadir Çıbalşirik'in polvanı, Alişir polvanı salamatlarını besin. Alişir polvanı, Burhan polvanı balası. Davayı Kadir Çıbalşirik, Tadbirkor, Otvaz, Kadirdan ülkemiz, Bobra Sadıf'nin prasmet namlatlarıyla üçüncü maratıma taşladı. Barış herkes alın beri Alişir polvanı. Ha, 39-cı marra salımı. Yerge taşlayınlar teker, oy! Maşında gelir, yerge çıkma. Ana, Kinkay polvallar, ana köper polvallar! Ana, 39-cı marra salımı, 300 meysim. Ana, halallaysan, yana Samarkand istifan zarmatlı polvallı, Fıriyat polvallı teker, Taşkent'den Şofradaki Abdikir'nin krasafçik nomlu atları bile. Kana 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 bu niye polonakken bu? Kana halallıysan bu niye polonakır geçemekken bu? Öyle sinanlığı var. Kana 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 Taşkent'den Cilolu koy vardı yaz. Kana koy vardı koy vardı. Kana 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 koy vardı. Kana mekken bu. Kana mekken bu mekken bu mekken bu kana. O adını versin. 300 bin için salın birazız polonge. Taşkent'den tasvip edilen mehmanlarımız Şofradaki Abdikir'nin Krasavçı ikramlı atları bile Havadar versin. Odur kanalım dakikası hiç takılap geldi. Al, mert gülüm. Mert gülüm lan. Nomor bu ne? Öldürüp bir mi yapmadın? Öldürüp bir mi yaptın? Kim sensin? İdaraz. Atıcı var. Çok kapandı. Kardeş. Hey, sana geçen öldük sen mi? Şuradan vur! Ya ya ya, doldun demeyin. Komandlarını versin. Komandlarını versin. Samarkand İstihan, Zarkantin Poluvalı, Bünyat Poluvan'a bakarını versin. Bünyat Poluvan, Taşkentlik mehmanlarımız, Şofrat Abdikir'nin Krasavçı nomlu atları bile 300 meysimge taşladı. Ana bana geldi. Babamız bu olan. Ana sahibi babam bakken böyle. Bana. Ana Afrika. Ekonomik Afrika'nın yeni namı verildi. Davayı da Bahari Canlı'nın kalıvanı Sayın Kalıvan. Rahmetli Rama Kalıvan'ın şakirde. Nurrata Saygıç'a. Akram Afrika rakamızın. Lider namı verildi. Önümüzde ahır gibi aldığı gibi ara salınları. Yaklaşık bir sakin yalanladı. Arsay var mı? Arsay! Sayın falan olan mısın? Akran mısın? Akran mısın? Akran mısın? Koyga taşı yap. Koyga. Basın. Basın. Kana, kalvallar. Aytma değil değil mi? Arman dokunu. Hat vatıyla almıştırıp. Ayıl Kistan'ı demek kim dört. Ahir gimer resalımı değil aklıma. Bugün yine Navai Vlayatı'nın Murat'a tutanı. İstiklal Mahallesi Saygıçer Kışlağına öz mihnetlerin ortadan hürmet topken, avru topken konadan sahipleri Kuday Bildiğim Amankul babamızdı. Nurluboy ekemizin farzandı. Muhammed Alican Kürtlerisinin ahırı gibi resalımı. Bence Nurluboy ağandı. Dostları Ulubi ekem. Kavrik. Kahraman ekemle bana dostlar babadan bir toy. Toy mı sen toy? Yapım geç cevap. Eğer şu 7 milyon 8 milyondan kem geçse geri orasına uzun koşu verin. Ana. Her toy polvallar. Üstü 500 değilsin. Balıki yollarda sabıdan üstü 500 değilsin. Ana bana 100 dolar kempizasi aydılgen. 100 dolar kempizasi trafik yapacağım. Ana. Ahir polvallar. Ahir yer geçsin peki 100 boy. Ahir çapıladı. Ahir. Ana. Dostlarımız alımı, dost çıkıp katlı bükülmez deydiler puan yitecek hem. Ulu bir eken, kahraman ekenler baş bulup.
83 yıl akalarımız salımı bir toy üstü 600 ming so'm. Qani choping balvonlar, taka yerda. Taka yerda. Qani chopamiz. Oxir balvonlar, oxir. Toyga jenglagan toy. 83 yil akalarimizni solimi, do'stlarni solimi, bir poy 600 ming qani ko'tarildi palonakkan bo'ling. Qani halollaysan, polvon poklaysan. Qani. Qani, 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 Sanjar polvonakkan oxirigacha, Jizzax forishi xuddi polvoni Sanjar polvonadagi. Qani Sanjar polvonakkan bu. Qani, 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 Sanjar makkan bu, makkan. Tilovni qo'yib yubor, tegimi tilovga. Qani. Qani Sanjar polvon makkam oxirigacha Sanjar polvon. Qani halollaysan, halollaysan. Qani. Yo'g'i deganmi? Sanjar polvon makkam bu Jizzax xorijiy xuddi polvoni Sanjar polvonadagi. Qani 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 Sanjar polvon qani toy. Takaga deganmi? Takaga deganmi takani och. Takaga haydama, takaga haydama, takani och. Takaga haydama, takani och. Shuta saroyga tiyildi. Mustafa, ne? Foydam bilmadi. Foydam bilmadi. Yay, yay. Bo'ldi, bo'ldi. Sanjar jim tur bo'ldi. Diyonbek nimaga dekor qilib kelyapsan? Yetaklab, yetaklab kelishga qarasa, yetaklab demasa, hechgacha chopirasan aytdi. Hechgacha chopirasan. Salom. Xalq aytsin. Salom. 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 Endi bundayda, bunday. Endi. Alish, alish. Avodar bo'lsin. Jizzax forish, Muhammad polvon, Sanjar polvon avodar bo'lsin. Sanjar polvon. Samarqand paxtachi markazidan Rustam Dobillaring limon chiqmoqlari bilan. Mana Jahongir akam bu hisoblardan mana 50 ming so'm Sevinchxon, 100 ming so'm Sevinchxon qizimizga. 100 ming so'm Sevinchxon qizimizga berilyapti. Omadlar bo'lsin. Bugungi to'yimizning qahramoni Sanjar polvon Farish, Jizzax forishi xuddi polvoni Sanjar polvon omadlar bo'lsin. Sanjar polvon. Samarqand paxtachi markazidan Rustam Dobillaring limon chik nomlari bilan. Omadlar bo'lsin. Paxtachi Samarqand paxtachi markaz Rustam Dobillaring limon chik nomlari bilan. Sanjar polvon bo'ldi bugungi to'yimizning qahramoni. Я баш қатырмай.